O'zbekiston xalqaro munosabatlarning teng huquqli subyekti sifatida mintaqa va global darajada faol tashqi siyosatni yo'lga qo'yib, xorijiy hamkorlar bilan o'zaro manfaatli munosabatlarni rivojlantirmoqda. Yevropa Ittifoqi hamda uning a'zo davlatlari bilan O'zbekiston Respublikasi o'rtasida ko'p tomonlama diplomatik aloqalarning o'rnatilishi tomonlar orasidagi iqtisodiy, siyosiy, madaniy, ilmiy va boshqa sohalardagi hamkorlikning rivojlanishi uchun zamin yaratdi. Aziz O'zbekiston xalqi, 2 yildan buyon go'zal mamlakatda O'zbekistonda istiqomat qilayapman. Bu haqiqatdan ham katta zavq bag'ishlaydi. Sizning madaniyatingizni juda yaxshi ko'raman. Mehmondo'stligingizni esa qadrlayman. Sizlarga chin dildan yaxshi tilaklarimni yo'llayman va O'zbekistonni Mustaqillik kuni bilan tabriklayman. Barchangizga bayram muborak bo'lsin. Congratulations on Uzbekistan Independence Day.